Yalang oyoq yoshligimni eslasam jim, eslasam jim, ko'zlarimga Yandex chaqirdingizmi? Ha? Adasi chaqirdingizmi? Ha? Adash chaqiryapman, bosib ketdi aka. Biznes klass chaqirib yuboribdi. Qayerga ekan? Magic Cityga nechi pul? Magic City Ha. 150 ming. 150 ming so'm. 150 ming deb beradimi? Uf, pulga ko'milib o'llaring. Meni gajir deb o'ylayapti basharamga qarab. Nima deyapsan? Uzr, ichimda gapiryapman deb o'ylabman-da. Borasanmi? Nechi pul dedingiz? 150 ming. Magic Cityni sotib olaman degani, men boraman deyapti. 150 ming deydimi? 5 kilometr g'ana joyga. Undan ko'ra chip pul olib piyoda yetib olaman o'zim. Alo. Ha, yina? Ha, ha, xonam qaytyapman men hozir. Ha, yina aytgancha mana haligi Alipi bayram